Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Jodu bo'lgan voqea. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. U kelin bo'lib tushganidan so'ng erining ishlari yurishib, uy joy qilib alohida chiqib ketdilar. 3 farzandning onasi bo'ldi. Ammo qaynisining ishi hech yurishay demas edi. O'zini o'qqa urib ko'rdi. Cho'qqa urib ko'rdi, natija bo'lmadi. Ovsini ham yaxshilik tarafdori emas. Balki hasad urug'i bilan ko'kargan nodon bir ayol edi. Eri tez-tez ukasiga yordam qilar, ish topib berar, qo'lidan kelganicha jigari uchun harakatda bo'ldi. Hammasi shu kundan boshlandi. Kelinning mazasi qochib shifoxonaga olib keldilar. Uzoq tekshirildi, ammo natija ko'rinmasdi. Og'riq qoldiradigan dorilar ham foyda beradiganga o'xshamasdi. Og'riq oshqozonda edi. Uning og'rig'iga faqatgina morfin foyda berishini aytdilar. Kelin to'kilib yotib qoldi. Bir kuni yengillik bo'lsin deb qora damlani olib keldilar. U o'qib dam soldi. Kelin Qur'onni eshitib yengil bo'lganini, og'riq qolganini pichirladi. Shunda domla, kasalni dorilar bilan davolay olmaysizlar. Chunki uni o'limi uchun ishisobok qilishgan dedi tashqariga chiqib. Kim qilgani ham ma'lum bo'ldi, ammo juda kech. Dam solingandan 3 kun o'tib u vafot etdi. Uning yoshi 27 da edi. Alloh gunohlarini af etsin. Qiyomatda o'zi yorlaqasin. Issiq sovuq qilib, boshqalarni baxtini, tinchligini buzadiganlar ham ikki dunyo jazolarini olsinlar. Tamam, e'tiboringiz uchun rahmat. Aldamchi siyrat. Yoshgina, zamonaviy kiyingan, yuzidan turmushga chiqqan, chiqmaganini ham bilish mushkul bo'lgan bir juvon metroda ketardi. U o'zicha qarshisida turgan ikki erkakni solishtirib borardi. Mana sizga befarosatlik va madaniyatning yaqqol farqi. Mana bu erkakning kiyinishi, o'zini tutishidan uning ichki olami ham qanchalik go'zal ekanini, tartibli, ziyoli oiladan chiqqanini bilib olish mumkin. Bunisi esa tavba. Erkak degani ham shunaqa beo'xshov tasqara bo'ladimi? Uning g'ijim ko'ylagi, unuqqan shimi, eskirib qolgan tuflisiga, mehnatdan qadoq bo'lib qavargan qo'llariga qarab ijirg'anib qo'ydi juvon. Keyingi bekatdan gur etib yo'lovchilar chiqqanda juvon keksaroq kishiga joy berish uchun o'rnidan turdi. Tiqilinchda xushsurat erkakning qo'li beliga tegib ketganday bo'ldi. Ayolning yanoqlari qizardi. Bu erkak keyingi bekatda tushib qoldi. Ayol yo'l bo'yi u haqida o'yladi. O'z bekatiga yetganida esa soatga qarash uchun telefoniga qo'l uzatdi. Matohni shimining orqa cho'ntagiga solgandi. Ammo telefon joyida yo'q edi. Tamam. Muallif Sitora Azizova. Xulosa o'zingizdan. E'tiboringiz uchun rahmat. Bomdod shamoli. Bomdod namozidan keyin esadigan ilohiy shamol haqida nima bilamiz? Sahih rivoyatlarga ko'ra, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bomdod namozidan keyin quyosh chiqquncha uxlamasdan uyg'oq o'tirganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam va Avliyo ulohlarning nega bomdoddan keyin uxlamaganliklarini sababini qidirganlarning qarshisiga quyidagi ma'lumotlar chiqqan. Bomdod namozidan keyin Alloh taoloning qudrati bilan yer yuziga bir shamol inadi. Bu havo u vaqtda uyg'oq bo'lganlarga Allohning bir lutfidir. Faqat bu havo uyg'oq bo'lganlarga foyda va shifo bo'ladi. Uxlab yotganlar bu shifodan mahrumdir. O'sha paytda uyg'oq bo'lgan jamiki jonlining immuniteti yuksaladi. Umri uzayadi.
terisi porloqlashadi. Bu shamoldan foyda ko'rganlar ruhiy kasallikka chalinmaydi. Hafizasi kuchlanadi. Bu havo, ya'ni yengil shabada quyosh chiqishi bilan yo'qoladi. Quyosh chiqunicha uxlaganlar bu havodan mahrumdir. Ajoyib bir siri bor bu shabadaning. Bomdodga uyg'onib tahorat olganlarning vujudi magnit kabi bu havoni o'ziga torta boshlaydi. Chunki tahorat olgan kishining vujudi bu havoni o'ziga yopishtirish xususiyatiga ega modda ishlab chiqara boshlaydi. Tahoratli inson undan ham nafas oladi. Ham vujudida to'playdi. Bu birikma undagi immunitetni kuchaytiradi. Ma'naviy foydasi haqida olimlar, bu havodan tanaffus qilganlar, nafas olganlar, xilm sohibi bo'ladi deganlar. Ruhi huzurli bo'ladi. Endi siz so'raysizki, bu soatda uyg'oq, ammo tahorat olmagan, namoz o'qimagan g'ayri musulmonlarning holati nima bo'ladi deya. Alloh taoloning marhamati shu qadar kengki, faqatgina uyg'oq bo'lgani uchun ular ham foyda ko'radi. Imonli, imonsiz, anglagan, anglamagan, insondir, jindir, hayvondir farqi yo'q. Hammasi u havodan uxlamagani bois foyda ko'radi. Demakki, faqat uxlab yotganlar bu ne'matdan mahrum bo'ladilar. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Tuhmat. Ta'sirli hayotiy hikoya. Xotin, sovuq choy olib kel. O'shqirda aroq ichib mast bo'lib gandiraklab kelgan erkak. Hozir. Qo'rquv aralash javob berdi ayol. Choynakni jumragidan choyni xurullatib oxirigacha yutgach erkak temir krabatga o'zini tashladi. Birozdan so'ng xona uning g'uldiragan xurragiga to'ldi. Bir soatlardan keyin og'zi qaqrab suv ichishga turgan erkak negadir cho'ntagimdagi pulim qani deb vajohat bilan ayoliga baqirib qoldi. Yaxshilab qarang dadasi, men tegmadim dedi ayol ming xavotir bilan. Va ichida sekingina shivirladi. Topila qolsin-da ish qilib. Sen olib qo'ygansan. Qani top. Bo'l tez-tez. Yashirib qo'ydingmi pulimni? O'g'risan. So'kina ketdi erkak. Dadasi, men oshxonadan beri kelmadim-ku. Cho'ntaklaringizni yaxshilab ko'ring. Men tegmadim, ishoning. Zorlanardi ayol. Sendan boshqasi olmaydi, o'g'ri xotin. Top pulni. Cho'ntagimdaligi aniq edi. Top. Bisotidagi eng xunuk so'kinish, haqoratlarni qatorlashtirib tashladi erkak. To'satdan tushgan tepkidan ayol bukilib, og'riqdan hatto ingrolmay ham qoldi. Pulni joyiga qo'y, haromi o'g'ri. Tinmay so'kinib, aybsiz aybdorni do'pposlardi erkak. Shovqinni eshitib, eshikdan qasava ro'mol o'ragan kampir qaynonani bosh ko'rindi. Nimaga bolam? So'radi kampir. Ko'rmaysizmi? Pulimni o'g'irlab bo'yniga olmasligini. Tan olmasin, topib bermasin, o'ldiraman. O'shqirardi erkak bor ovozi bilan. Xudo haqqi dadasi, men olmadim. Men o'g'rimasman. Xudodan qo'rqing, tuhmat qilmang menga. Yuzining qonini artishga urinardi ayol. Strap zo'rg'a ovozi chiqardi. To'satdan kampir vajohat bilan keliniga tashlandi va uni urishga tushdi. Qasam ichma. Qasam urib o'lgur, olgan bo'lsang qaytarib ber, o'g'ri. Ayol sho'rlikni burchakka bosib, o'lasi qilib do'pposlagan ona bola charchash shekli urishdan to'xtashdi. Kampir o'g'lining o'rnini to'g'irlab beraman deb yostiqni ko'tarib bir dasta pulni ko'rdi-yu. Ha, ula aroq ichmay. Qara, mana ko puling. Zaharxo'r, ichmay endi degandimi? G'udrandi eshikka yo'nalib. Burchakda og'zi burni qonga belanib, og'riqdan, to'xmatdan bo'g'riqib.
Men o'g'rimasman. Men olganim yo'q deya alam bilan. Ayanchli shivirlarda sho'rlik ayol. Ushbu to'xmat va adolatsizlik uchun er ham, qaynona ham kechirim so'rashni xayollariga ham keltirishmadi. Afsus. Endi hisob-kitob qiyomat kuni bo'ladi. Endi bu nohaqlikning jazosini ojiza ayol emas, azob beruvchi farishtalar berishadi. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.